Assalomu alaykum hammaga. Islom puro obunachilari. Men ismim Atyakubova Dinara, xorazmlikman. 95-yil yilda tug'ilganman. 2014-yil ishlagan paytimda uyda keladigan xolodilnik bo'lgan. O'sha xolodilnikda qamalib qo'yganman, hazillashib ustimdan yopib qo'yishgan. Xolodilnikning eshigini o'sha yerda 20 daqiqacha qolib ketganman. 20 daqiqacha qolib ketganimdan keyin menda orqa miyaning nerv tomiri shamollashib bo'lib ketgan. 2014'dan beri o'shanaqa kasalman hozir. Oyog'im yurmaydi. Yurishim juda ham qiyin. Ko'chaga aravacha orqali chiqaman. U yoq ko'chaga olib chiqadigan odam yo'q men to'g'risi. Onam 2019-yilda mart oyida vafot etganlar. Yolg'iz farzandman. O'shaning uchun meni ko'chaga olib chiqadigan hech kim yo'q. Sizlardan iltimos qilib so'rardim. Iltimos, menga yordam bering, o'zgina doktorlardan maslahat so'ragandim. Doktorlar aytishdi, umid bor, oyoqqa turib yurib ketishingga deyishdi. O'shaning uchun iltimos sizlardan yordam berishlaringizni so'rayman. 8 yildan beri kelyapman shu og'riqlar bilan chidab, sabr qilib, hammasi yaxshi bo'ladi deb kelyapman. Men yoshimdagi qizlarni, farzandlarini bog'chaga, maktabga kuzatishyapti hozirda. Men ham orzu havaslarim bor to'g'risi. Atiga 15 million, 20 million orqali yaxshi bo'lib ketishi mumkin ekan. Iltimos qilib so'rardim sizlardan yordam berishingizni. Assalomu alaykum hammaga. Yana bir bor, men o'sha Xorazmning Dinaraman. Men yana bir marta video obzor qilishga qaror qildim. Bundan avvalgi videoyimda o'tirib video olganman. Meni uyimda hech kim yo'q bo'lgani uchun, men bu yolg'iz yashaganim uchun video olishga imkonim yo'q, sharoitim yo'q. Bu videoni ham o'zim olyapman hozir. Iltimos, qo'llaringizdan kelgancha yordam qilinglar. Alloh yo'lida qilmoqchi bo'lgan ihsonlaringiz, qilgan yordamlaringiz uchun oldindan kattadan katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammamizdan.